Ijtimoiy tarmoqlarda faoliyat yurituvchi shaxslarning qonunchilik talablariga rioya etilishi doimo jamoatchilik e'tiborida bo'lib keladi. Ayniqsa, daromad manbalari va soliq majburiyatlari bilan bog'liq masalalar yuzasidan turli savollar tug'ilishi tabiiy. Andijon viloyati Xonobod shahrida o'tkazilgan ochiq sayyor sud majlisida ana shunday murojaatlardan biri huquqiy jihatdan ko'rib chiqildi. Jarayon davomida taqdim etilgan barcha materiallar chuqur tahlil qilinib, holatga qonuniy doirada baho berildi. Mashinaning holati tonirovka ruxsati bor. Ballonlari o'zini kiradi, lekin yangi tip ballonlari. Telegram tarmog'idagi shaxsiy sahifasi orqali avtomobillar savdosiga oid xabar va e'lonlarni yoritib kelgan Alisher Yunusovning faoliyati yuzasidan tegishli idoralar tomonidan o'rganishlar o'tkazildi. Soliq to'lovlari bilan bog'liq masala yuzasidan to'plangan hujjatlar sud idorasiga taqdim etildi. Mashina oldi-sotisi bilan shug'ullanasiz, soliq to'lamayapsiz degan murojaat tushgan. Ular meni chaqirtirgan, soliq tomonidan o'rganib chiqilgan bu holat. O'zim band qilay desam, mashina oldi-sotisi bilan tadbirkorligim bor, bo'lmagan. O'zim band qila olmaganman, chunki platforma qabul qilmagan. Shu bo'yicha delo sudga chiqdi. Sud 1-2 oy oldin chaqirtirilganman. Jinoyat ishlari bo'yicha Xonobod shahar sudining tergov sudyasi raisligida o'tkazilgan ochiq sayyor sud majlisida mazkur holat ham boshqa ma'muriy materiallar qatorida ko'rib chiqildi. Har bitta qo'ygan platformani sudga skaner qilib, qog'oz variantda qilib ko'rsatdim sudga. Misol bitta mashinaga mancha pul berasan, reklama qilib beraman deydigan darajaga hali yetmaganimni isbot qilib berdim sudga. Sud jarayonida ichki ishlar organlari hamda soliq idoralari tomonidan taqdim etilgan hujjatlar va tushuntirishlar atroflicha tahlil qilindi. Shu bilan birga ko'rib chiqilgan ishlardan biri bo'yicha huquqbuzarlik hodisasi mavjud emasligi aniqlandi. Natijada blogerga nisbatan yuritilgan ma'muriy ish qonunchilik talablariga muvofiq tugatilib, unga nisbatan javobgarlik chorasi qo'llanilmadi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 176-modda 1-qismida nazarda tutilgan noqonuniy tadbirkorlik bilan shug'ullanish holati bo'yicha fuqaroning harakatlarida huquqbuzarlik alomatlari yo'qligi sababli ish O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 271-modda 1-qismiga binoan harakatlarda huquqbuzarlik alomatlari yo'qligi sababli ish yuritishdan tugatildi, ya'ni oqlandi. Adolatli sudlovning asosiy tamoyili shaxsning aybi qonuniy tartibda isbotlanmaguncha uni aybdor deb hisoblamaslikdir. Qonun oldida barcha teng bo'lgani kabi har bir ish ham dalillar asosida baholanadi. Shu bois fuqarolar qonun talablariga rioya qilishi, davlat organlari esa har bir holatni xolis va adolatli o'rganishi jamiyatda huquqiy madaniyatni mustahkamlashga xizmat qiladi. Ruxsora Tojiddinova, Ma'rufjon Kimsanov, Ovoz informatsion dasturi uchun Andijondan.